Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana bugun biz sizlarga bitta yangiligimiz, yana yangi ixtironi ko'rsatamiz. Telefon ustalariga, kompyuterlarga, ustalarga kerak bo'ladigan narsa, ayniqsa ko'proq telefon ustalariga, keyin magazinda sotuvchilarga tovarlarga yopishtirib qo'ysa bo'ladi. Ismlarini yozadi, mana tovar nomini yozadi, цена larni, hamma yoqini yozib qo'yaveradi. Ha, keyin mana bular, mana futbolkalarga Etiketka qilib, размер lari, размер lari chiqadi. Kompaniyani nomlarini. Kompaniya nomlarini yozsa bo'ladi. Hozir bitta chiqarib ko'rsatamiz. Hozir mana telefondan bemalol tayyorlayaptilar, mana ismimni yozyapti, mana ketyapti, mana. Lar qo'yib olish mumkin. Ha, xohlagan smayl, ikonkalar qo'ysa bo'laveradi. Keraksizini удалить. Удалить, Oson, o'sha, qiyin osongina. emas. Akalar, mana печать qildik, свет imiz ham o'chib qoldi, quyosh mana печать qildik, mana telefondan печать qilyapmiz, ko'rsatyapmiz. Keyin mana наклейка yopishtirib olsa, ayollar, chevarlarga ham zo'r ekan. Ketdi yana bitta aka, молодец.